Koreys tilini chuqur o'rganishni xohlaysizmi? Unda biz sizni Urganch davlat universitetida tashkil qilingan filologiya va tillarni o'qitish koreys tili ta'lim yo'nalishiga o'qishga taklif qilamiz. Koreys tili va Koreya haqida chuqur bilimlarni olishni istaysizmi? Unda Urganch davlat universiteti sizga ajoyib imkoniyatlarni taqdim etadi. Biz bilan siz koreys tili va adabiyoti, Koreya tarixi va geografiyasi hamda koreys madaniyati va yashash tarzi haqida chuqur bilimlarga ega bo'lasiz. Ta'lim olish bilan birgalikda siz fan olimpiadalarida qatnashish, yozgi maktab doirasida bilimlaringizni yanada oshirish, koreyashunoslik bo'yicha sayohatlarga borish hamda GKS, ya'ni Global Korean Studies dasturi doirasida grantlarni qo'lga kiritish va Koreyada bepul ta'lim olish kabi imkoniyatlarga ega bo'lasiz. Bizga qo'shiling va o'z kelajagingiz sari qadam tashlang. Barcha koreys tiliga qiziquvchi yoshlarni kutib qolamiz.